Bugun matematikadan kasr haqida dars o'tdik. Salom, mening ismim Baxtiyor. Baxtiyor? Mana. Faqat hech kimga qo'p. Chunda. Hoy, hoy. Seni hozir zo'r joyga olib ketaman. Ha, Boburjon. Nima? Boburni ko'rmadingmi? Bobur, bolalar qalaysizlar? Bugun futbolimiz bor edi-ku. Okay. Shoko. Nima bu? Qo'rqma, bu o'zga sayyoraliklar emas. O'z ko'zing bilan ko'rishni xohlaysan? Ha, albatta. Ana ketdik. Qalpoq tashiman. Nachili. Baxtiyor, ingliz tilini o'rgan. Okay, my friend. Go. I'm ready. Baxtiyor, matematikadan qiynaldim. Istasang, kombinatorik uslubini o'rgataman. Nima? Kombinatorik uslubi? Baxtiyor. Baxtiyor. Uyg'on. Nima? Kim u? Qani? Uyquni ham beliga tepdinglar. Shunaqa ham ko'p uxlaydimi? Meni professor desanglar ham bo'ladi. Bobo. Toplardan ehtiyot bo'lib foydalan, o'g'lim. Xo'p bo'ladi, oyijon. Baxtiyor, bizga o'rgat. Xo'sh. Endi bildim, kerak kidek. Nima? Ana yulduz. Salom. Ha, Bobur, nima bo'ldi? Nega yana kayfiyating yo'q? Ustozimiz keyingi darsda cho'llarda yashaydigan qushlar haqida so'raydilar. Cho'lda ham qushlar yashar ekanmi? Albatta. Nima buni bilmasmiding? Yo'q. Axir cho'lda hayot yo'q-ku. Ha, cho'llar haqida kim senga nima deganini bilmadim-ku, ya, lekin cho'llarda ham hayot qaynaydi. Qushlardan tashqari cho'llarda hayvonlar ham yashaydi. Yo'g'e? Menga cho'llar haqida gapirib ber, iltimos, juda qiziqdim. Mayli, diqqat bilan tingla. Xo'p. Yer yuzining ayrim issiq joylarida juda kam yog'ingarchilik bo'ladi. Harorat esa juda yuqori. Oqar suvlar ham yo'q. Bunday joylar qurg'oqchilik bo'lib, o'simliklar yaxshi rivojlanmaydi. O'simliklar yaxshi rivojlana olmaydigan qurg'oqchil yerlar cho'l deb ataladi. Cho'l qumli, gilli yoki toshli bo'ladi. Qumli cho'lda shamol qumlari suradi. Ba'zida do'ngliklarni hosil qiladi. Bunday do'ngliklar barxan deb ataladi. Shamol tufayli turli shakllar vujudga keladi. Gilli cho'llarda qotgan va yorilib ketgan joylarda turli shakllarni hosil qilgan taqir yerlar mavjud. Cho'l qurg'oqchil va havosi issiq bo'lgani uchun o'simliklar kam o'sadi. O't o'simliklar asosan biroz yomg'ir yog'ganidan bahor boshlarida o'sib, qurg'oqchil yozda qurib qoldi. Cho'llar yer yuzining taxminan 5dan 1 qismini egallaydi va ularni yerning barcha qit'alarida topish mumkin. Shuning uchun issiq cho'llar, sovuq cho'llar, tog'li cho'llar, qirg'oq cho'llari va yarim quruq cho'llarni farqlash mumkin. Cho'llar bir necha turlarga ega. Issiq cho'l. U yil davomida oz miqdorida yog'ingarchilik va yuqori haroratdan iborat bo'ladi. Ha, rostdan ham issiq ekan. 50 daraja. Ha, bunday cho'llar ekvator yaqinida joylashgan va juda issiq tuproqlarga ega. Masalan, yerdagi eng katta issiq cho'l Sahroi Kabir. U Shimoliy Afrikada. Bu yer biroz salqinroq ekan. Bu yarim quruq cho'l. Bu o'rtacha quruq cho'lning bir turi. Kun davomida harorat 21 dan 30 darajagacha bo'ladi. Yomg'ir kam, ammo issiq cho'llarga qaraganda ko'proq. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Montana cho'li. Sohil cho'llari tuman paydo bo'lishi bilan tavsiflanadi. Bu sovuq dengiz oqimlariga bog'liq. O'rtacha harorat 13 dan 24 darajagacha. U yerda tuyalar bo'lmaydi. Masalan, Chilidagi Atakama cho'li. Sovuq cho'l. Ular qor bilan qoplangan cho'llar bo'lib, yillik yog'ingarchilik miqdori 250 mm'dan kam. O'rtacha harorat -2 darajadan -26 darajagacha bo'ladi. Masalan, Grenlandiya cho'llari va Antarktida. Ushbu hududlarda tundralar, sovuq cho'llarga o'xshash biomlar mavjud. Gilli cho'l. U sayyoradagi eng steril bo'lgan Chilida, Atakama cho'lida uchraydi. Uning nomi sentyabr va noyabr oylari orasida. Odatdagidek yog'ingarchilik bo'lmagan yillarda turli xil gullarning paydo bo'lishi bilan bog'liq. Endi yer yuzidagi eng katta cho'llar bilan tanishamiz.
Sahroi Kabir dunyodagi eng issiq cho'l sifatida tanilgan. U Afrika qit'asining shimoliy chekkasida joylashgan. Gobi cho'l. U Mo'g'ulistonning janubiy qismida va shimoliy Xitoyga qadar cho'zilgan. Sanaran cho'llari. U Arizona va Kaliforniyaning katta qismlarini qamrab olgan Amerika Qo'shma Shtatlari va Meksika o'rtasida joylashgan. Lenius Maranhensis cho'li. Bu Braziliyada joylashgan oq tepaliklar cho'lidir. Yomg'irlar natijasida iyun va sentyabr oylari oralig'ida hosil bo'lgan suv to'planishi qiziq va ajoyibdir. Atakama cho'llari Chilining shimolida joylashgan bo'lib, u dunyodagi eng qurg'oq cho'l hisoblanadi. Arktika va Antarktidaning qutb cho'llari. Ular qutb zonalarida joylashgan va bu turlarning eng kattasi. Bizda ham cho'llar bormi? Albatta. O'zbekiston hududining yarmiga yaqinini cho'llar egallagan. O'lkamiz hududida Qizilqum, Mirzacho'l, Qarnobcho'l, Qarshi cho'llari mavjud. Cho'llarda yoz mavsumi 5-6 oy davom etib, havo harorati soya joyda 50 daraja ko'tariladi. Qum esa 80 darajagacha qiziydi. Bu davrda yog'in yog'maydi. O'lkamiz cho'llarida bahor boshlarida va kuz oxirida oz miqdorda yomg'ir yog'adi. Qishda havo harorati 20 darajaga sovuq bo'lib qor yog'adi. Yuqori harorat tufayli cho'llarda o'simliklar va hayvonot dunyosi kam uchraydi. Kaktusni hisobga olmaganda. Bekor aytibsan. Cho'lda faqat kaktus o'sadi deb kim aytdi? Shunchaki o'zim. Yomg'ir oz bo'lsa-da cho'llarda o'simliklar o'sadi. Bular yantoq, shuvoq, tereskan, jung'or, gulsapsari, nashtarbarg, merendera, cho'l yulg'uni, sassiq palvon, saksovul, juzg'un, quyon yurak, oqtikan kabi o'simliklar. Cho'llarning ayrim qulay joylarida oqtikan, isiriq, oqquray, qizilmiya kabi dorivor o'simliklar ham bor. Suv yetishmovchiligiga qaramay, bir qator qushlar va hayvonlar cho'llarni uyi deb atashadi. Qushlardan sofitorg'ay, turtorg'ay, yo'rg'a tuvaloq, bizg'ildoq, qironqara, tuvaloq, qirg'iy, ilonxo'r burgut, qoraqush kabilar uchraydi. Yirik hayvonlardan tuya, jayron, oqquyruq, qulon, tulki, chiyabori, qum mushugi va ilon kabilar yashaydi. Mayda hayvonlardan esa qo'shoyoq, toshbaqa, tipratikan, yumron qoziq, kaltakesak, ilonlar ko'p uchraydi. Bu hayvonlar nafaqat tirik qolish, balki qattiq sahrolarda taraqqiy etishga moslashgan. Ajoyib! Men cho'llarni hech nima o'smaydigan, yashamaydigan, faqat qumdan iborat joy deb bilarkanman. Menga aytchi, cho'llarda insonlar ham yashaydimi? Bo'lmasam-chi. O'lkamizda cho'llarning katta qismi o'zlashtirilib, vohalarga aylantirildi. Ekinzor va bog'lar, shahar va qishloqlar bunyod etildi. Demak, kelajakda yurtimizdagi butun cho'llarni o'zlashtirib olsak bo'larkanda? Albatta. Ha, aytgancha, dunyo xaritasida cho'llarda bunyod etilgan shaharlar ham bor. Dubai va Las-Vegas shaharlari cho'lda barpo etilgan. Men senga cho'llar haqida qisqa ma'lumotlarni berdim. Qolganini o'zing o'qib o'rgan. Juda qiziq. Ha, nimani o'ylab qolding? Balki bizning uy joylashgan bu yerlar ham qachonlardir cho'l bo'lgandir-a? Balki.